uy sharoitida aloqa davomiyligini uzaytirishni oddiy texnikasini tushuntirib o'taman. Jinsiy aloqa davomiyligi normada qancha vaqt davom etishi kerak? O'zi normada jinsiy aloqa davomiyligi qancha davom etishi kerak deyilsa, 2 daqiqadan 7-10 daqiqagacha deb beriladi. Bir kechada necha marta bo'lishi kerak? 2-3 martagacha. Menda ikkinchi, uchinchi aloqaga xohish yo'q. Bir kechada aloqa bir marta bo'ladi. Birinchi aloqada oladigan lazzat. Bugungi suhbatda siz bilan jinsiy aloqa davomiyligi normada qancha vaqt davom etishi kerak? O'zi bu narsani yechimi bormi? Aloqa davomiyligini uzaytirish bo'yicha uy sharoitida qanaqa yechim olsak bo'ladi va hokazo, mana shu mavzular haqida gaplashamiz. Albatta bugungi videoni oxirigacha ko'ring, chunki videoni oxirida uy sharoitida aloqa davomiyligini uzaytirishni oddiy texnikasini tushuntirib o'taman. Demak, asosiy mavzuga o'tadigan bo'lsak, o'zi normada jinsiy aloqa davomiyligi qancha davom etishi kerak deyilsa, ko'pgina manbalarda normal jinsiy aloqa davomiyligi 2 daqiqadan 7-10 daqiqagacha deb beriladi. Ba'zi manbalarda undan ko'proq yoki ba'zi manbalarda undan ham qisqaroq qilib, har xil variantda o'rtacha mana shu 2-5 daqiqadan boshlab 10 daqiqagacha davom etishi kerak deb aytiladi. Lekin bundan tashqari yana bir kechada necha marta bo'lishi kerak? Bu ham yoshga qarab har xil bo'ladi. Masalan, haftaga 2-3 martagacha, bir kechada 1 marta, 2 martagacha degan normalar ko'rsatiladi. Lekin ko'p degani bu foyda degani emas. Ya'ni har bir aloqada inson juda ham katta energiya, kuch-quvvat yo'qotadi. Shu sababli ozgina-yu sozgina deydi, kam bo'lgani bilan, lekin davomiyligi jihatidan o'zingizga ham va ayolingizga ham normal bo'ladigan, ya'ni kerakli lazzatni olgandan keyin tugatiladigan aloqa normal aloqa deyiladi. Muammo nimada deb aytadigan bo'lsak, ko'pchilik insonlar bizga savol berishadi, ya'ni menda ikkinchi, uchinchi aloqaga xohish yo'q. Qanday qilsam bo'ladi? Birinchisi tez tugab qoladi, keyingilari demak ozroq cho'ziladi, lekin xohish yo'q. Shunga nima qilsam deydi. O'zi aslida bir kechada aloqa bir marta bo'ladi. Va shu narsa sizda ayolingiz uchun ham, siz uchun ham demak kerakli lazzatni olgandan keyin ayol kishi birinchi tugatadi, undan keyin ayol kishining lazzat olganini ko'rib, qoniqish olganini ko'rib, erkak kishi keyin tugatadigan aloqa normal aloqa deyiladi. Ikkinchi, uchinchi aloqaga hech qachon birinchi aloqada oladigan lazzat, birinchi aloqada bo'ladigan azart bo'lmaydi. Shu sababli biz maksimalni o'sha birinchi aloqadan demak kerakli lazzatni olishga, kerakli qoniqishni olishga harakat qilishimiz kerak. Har bir inson o'zini kuzatadigan bo'lsa, demak mana shu qoidaga tushsa yaxshi. Agar tushmaydigan bo'lsa, demak u muammoni hal qilsa bo'ladi. Mana shu joyda ko'pchilik uylangan erkaklarimizda bitta xatosi bor, ya'ni birinchi aloqa o'zi tez bo'ladi, ikkinchi aloqa ozroq cho'ziladi, ikkinchi yoshlikda demak xohish bo'ladi ikkinchi, uchinchi aloqaga va mutaxassisga murojaat qilmasdan o'sha ikkinchi, uchinchi aloqalarga aloqa davomiyligini cho'zilishi hisobiga o'zini aldab, ayolini aldab, demak tekshiruvlarni, muammoni yechishni orqaga surib yuraveradi va yosh o'tib keyin demak ikkinchi, uchinchi aloqaga xohish tabiiy ravishda yo'qoladi. Birinchi aloqa juda ham tez tugaydi va ko'pincha kelishmovchiliklar, u erkakning o'zida tushkunlik, aloqaga xohishni pasayib ketishi, demak stress yana ham aloqaga nisbatan xohishni pasayib ketishiga sababchi bo'lib qoladi. Shu sababli demak sizda birinchi aloqa tez tugayaptimi? Demak mana shuni yechimi to'g'risida demak shug'ullanishingiz kerak. Bu narsani bizda yechimi bor. Biz nima qilamiz bunaqa holatda? Birinchi bo'lib o'zi aslida
tez bo'shanib qo'yish bu asorat. Ya'ni qanaqadir kasallik emas. Bu qaysidir bir kasallik muammoni demak natijasida kelib chiqqan holat. Balkim uzoq vaqtlardan beri, yillardan beri sovuq joylarda ishlagan bo'lsangiz, ko'p vaqt o'tirish ishlash, masalan, shofyorlarimiz yoki ofisda o'tirib ishlaydigan insonlarda ko'pincha asorat sifatida yuzaga keladi yoki uylanishdan oldin yoki uylangandan keyin ham uzoq vaqt anonizm, ya'ni beshga bir odati bilan shug'ullangan insonlarda ko'pincha mana shu asorat kuzatiladi. Demak, biz qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar bir nechta mutaxassis bilan mana shu tez bo'shanishni sababini aniqlaymiz va mana shu asoratlarni birinchi bu bartaraf qilib, undan keyin jinsiy quvvat, jismoniy quvvatni oshirish ustida shug'ullanamiz. Chunki siz agar xohlagancha aloqa qilishni 10 minut, 20 minutdir uzoq vaqtroq aloqa qilishni xohlasangiz, sizga quvvat kerak. Lekin ko'pchilik yoshlarimiz umuman energiyasi yo'q. Tekshirib ko'rganman, oddiy savollar beraman. Nechta demak anjumani qilib berasan desam, 10 ta ham qilib bera olmaydigan juda ham ko'plab yoshlarimiz bor. Shu sababli demak birinchi bo'lib shamollash yoki asoratlarni bartaraf qilganimizdan keyin demak kuch-quvvatni oshirish, jinsiy quvvatni oshirish ustida ishlaymiz. Bu ham demak faqatgina tabletka yoki dorilar bilan emas, asabni ehtiyot qilish bilan, xo'p, ovqatlanishni tartibga keltirish bilan, uyqu tartibini to'g'ri yo'lga qo'yish bilan, albatta jismoniy mashqlar, ya'ni sport bilan shug'ullanish bilan, undan keyin esa demak ba'zi vitaminlar, minerallar, mikroelementlar berish bilan demak har bir yigitlarimizda jismoniy quvvatini, jinsiy quvvatini oshirishga harakat qilamiz. Undan keyin esa aloqa davomiyligini uzaytirish ustida bemalol ishlash mumkin. Shu sababli biz o'zimizni birinchi tahlil qilib tekshirib ko'rishimiz kerak. Ikkinchi, uchinchi degan aloqa yo'q. Bir kechada bir marta aloqa. Demak, shuni o'lchaysiz. Xo'p, ba'zilar aytadi, men uzoq vaqt demak safarda bo'ldim yoki biron bir sabab bilan bir hafta 10 kun qo'shilmasam, juda ham tez kelib qoladi. Demak, birinchi kun qo'shiling, tez keldi, bo'ldi. Ikkinchi marta aloqa yo'q. Ertasi kuni yana bir marta qo'shiling. Uchinchi kuni yana bir marta qo'shiling va kuzating. Sizda aloqa davomiyligi qancha bo'lyapti? Hech qachon ikkinchi marta, uchinchi marta qo'shilaman-ku deb birinchisini demak tez tugatishga harakat qilmaslik kerak. Harakat qilish kerak maksimalni bitta aloqadan lazzat olishga, davomiyligini uzaytirishga maksimal harakat qilish kerak. Agar sizda shunda ham tez bo'layotgan bo'lsa, bitta metodika, ya'ni o'rgataman, usul, uy sharoitida ham bemalol qilsa bo'ladigan, internetlarda qidirib ko'rsangiz bor, start stop degan texnika bor. Ya'ni bu narsa sizni shahvatingiz qo'zg'alaman degan vaqtda siz o'sha shahvatni ozroq to'xtatib turasiz. Va shahvat ozroq pasaygandan keyin yana sekin-sekin aloqani davom ettirasiz. Mana shu start stop metodikasi orqali juda ham ko'plab bemorlarimiz aloqa davomiyligini o'zlari xohlagancha uzaytiradigan darajaga chiqishgan. Siz ham albatta mana shu usul bilan aloqa davomiyligini xohlagancha uzaytirishingiz mumkin. Agarda siz o'z xohishingiz bilan bu narsalarni demak amaliyotda qo'llab ko'rdingiz, demak natija bermadi, sizda boshqa muammo ham bo'lishi mumkin. Bunaqa holatda albatta qabulimizga kelishingiz kerak bo'ladi. Biz boshqa muammolar bormi yoki o'sha nevrologik muammolar yoki shamollashmi? Albatta bu narsalarni bartaraf qilamiz. Bir nechta mutaxassis bilan maslahat qilib, sekin-sekin qo'shimcha tavsiyalar beramiz va sizga aloqa davomiyligini uzaytirish yo'liga yana qo'shimcha tavsiyalar beramiz. Bundan keyin men o'ylayman, albatta siz aloqa davomiyligini o'zingiz xohlagancha uzaytiradigan darajaga chiqishingiz mumkin. Mana aziz do'stlar, bugungi videomizda sizlarga qisqacha qilib, demak, aloqa davomiyligi qancha bo'lishi kerak,
bir kechada normada necha marta qo'shilish kerak va aloqa davomiyligini uzaytirish uchun nimalar qilishlik to'g'risida qisqa va lo'nda qilib kerakli ma'lumot berishga harakat qildik. Albatta mana shu usulni qo'llab aloqa davomiyligingizni demak xohlagancha uzaytirishingiz mumkin bo'ladi. Agarda bu ishni qila olmaydigan bo'lsangiz, bemalol bizga murojaat qilsangiz, albatta sizga yordam berishga harakat qilamiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, albatta kanalga obuna bo'lib, qolganlarga ham bo'lishib qo'yish esdan chiqmasin. Keyingi videolarda ko'rishguncha